Yangiariq centerdan kottej qarab yurgan og'aylarimiz uchun sizlarga yashashga tayyor kottejimiz sotib chiqibdi. 100 kvadrat metr bo'ladi dedilar. Endi usti pasti shunda 200 bo'ladi. Dokumenti 100 kvadrat. Turar joy bo'ladi. Endi ko'pchilik qidiradi, izini ina sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Orientirga keladigan bo'lsak, avtobazni orqa tomoni bo'ladi, ya'ni to'g'riga yurib, bunda bozor bo'ladi. O'ngga chapga gitsangizlar sal yurib 36 son maktab bo'ladi. Xudo xohlasa maktabim, bog'cham, bozor ham yaqin. Marshrutdan umuman muammo yo'q xullas. Yana ko'rdingizlar, xudo xohlasa центральный yo'ldan bir где-то bir 100 metr girasiz ekanda. Shu yerda joylashgan bo'ladi. Endi ko'pchilik biladi. Ostona Humo to'yxonami? Ha, yo'q. Ustaxona bor. Ko'rib turganingiz endi shu yerimiz sotib olishibdi. Aytdik 100 kvadrat metr. Yani tomoni sizlarga qarashli bo'lmaydi. Vaqtincha foydalanib qiling. Darvoza qo'yib, bemalol mashina qo'yadigan joylaringiz bor yana. Kirgandan keyin bu tarafda shunday narsalarni qo'yadigan mesa qilib qo'yibdi. Xohlasizlar bir bu yerda archa parcha qo'ysangizlar bo'ladi. Bor bu yer inshaalloh planlashtirsangiz bo'ladi. Yaxshi kunda bir shashlik bo'lsa bermang. Archak sezib bo'ladi ekan. Ha, shunday. Xudo xohlasa fasad qismining ko'rinishini. Konditsionerlari bor. Bu yerni навес qilib qo'yibdilar yana. Чётко lekin joy. O'zlaringizda ko'rib xabar berasizlar. Колодец joylardan beri chiqarib qo'yibdilar. To'g'rimi? Колодец joylar chiqargan? Ha, bu. Bu tarafdan bor ekan. И bu tarafdan. Ajoyib eshiklar qo'yilgan, ko'rib turganingiz. Bismillah. Uyimizga kirganingizdan shunday перевозчик uchun место bo'ladi ekan. O'zlaringiz yana video davomida ko'rib xabar berasizlar. Mebellar qo'yilgan, bu tarafga ikkinchi darajada chiqarish, o'zi pardalar bor. Bu yerdan shunday eshiklar qo'yilgan. Bu tarafimiz shunday zali bo'ladi ekan. Bemalol qarindosh tug'ilgan vaqtda erkaklarni beri o'tirsangizlar bo'ladi yana. Fonda bo'ladi ekan, Wi-Fi'lari, hamma narsasi bor. Televizorlar ham tayyor. Pardalari bor ekan. Ichini nov qiladi, nov yutadi, endi uy egasidan so'rab bilib olaverasiz. Gilamlari bor ekan, уголок lari, mebellari qo'yilgan. Bu narsalar ham ozmuncha pul ketmaydi. Ya, ferg'o'jni mebeli bor. И yana bir ko'rsatamiz. Patib qo'yaman desangizlar, shunday bir podvol endi shunday mesa qilib qo'yib ekanlar. Подушка latib ishlangan yana joy. Водопровод, gaz, hamma narsa bor. Internet. Vanamiz esa санузел bo'ladi. Yana unitaz, vanna, hamma narsasi bor. Dushovoy yatib, chiroyli o'tib ketdi vanna. Arestollari, kir mashinalari bor ekan. Vanamizga keladigan bo'lsak, ishxonamizdan yana bir zalimiz bo'lar ekan. Bemalol yana ayollarni kirsa bo'ladi, ajoyib pardalar qo'yilgan. Bu yerimizda lekin chiroyli обой lar bosilgan ekan do'stlar. Mebellari bor ekan. 100 kvadrat metr dokumentidan muammo yo'q dedilar. Shundan mana o'zlaringizda ko'rib, tekshirib xarid qilaverasizlar. Mendan ko'rsatib berish. Bu tarafimiz кухня si bo'ladi. Кухня mebellari hamma narsasi qo'yilgan. Свет ni yoqib turibdi. Холодильник i bor ekan. Bu mebellar ham oz pul ketmaydi, ko'pchilik biladi. Gaz plita, вытяжка hamma narsasi qo'yilgan aynan. Xudo xohlasa. И котёл ham bor. Aytdik, gazdan umuman muammo yo'q. Xudo xohlasa issiqqina. Bu yerimizda shunday Г-образный bo'ladi ekan. Bemalol o'tiradigan место laringiz xohlasangizlar уголок qo'yasizlar, xohlasangizlar shuni ustlarida o'tirsangiz ham bo'ladi yana. Televizorlarni qo'yib qo'yibdilar. Gap yo'q. O'zlaringizda video davomida ko'rib baho berasiz. Ikkinchi etajni ko'rsatadigan bo'lsak sizlarga qaramang. Shundan chiqib boriladi ekan. Yerimiz shunday xavfli ko'rsatilgan ekan. Chiqqanimizdan shunday dalan desak ham bo'ladi. Ha. Choy ichib o'tiradigan место larimiz bor. Batareyalari bor ekan. Vanamizga keladigan bo'lsak, bu yerimizni shunday детский спальня qilsangiz bo'ladi. Plastik bo'ladi. Vanamizda esa shunday спальня beramiz. Ko'raverasizlar, ichida narsalar kelishtirsa qoladi. Batareyalari bor. Uni hech narsadan muammo yo'q, xudo xohlasa. O'zlaringizdan hamma ko'rib baho berasiz. Shuni gaplar bizada. Qayerlardasan bolaligim? Xudoy berdi To'xtaboyev. Bir vaqtlar o'qiganman. Sizlar ham o'qigan bo'lsa. И плюс bu tarafimizda yana bir спальня si bor ekan. Bu yerdan batareyalar qo'yilgan. Xullas, joyiga gap yo'q. O'zlaringiz ham video davomida ko'rib baho beraverasiz. Karushdan bo'ladi ekan. Og'a, xom karushmi? Xom karushdan bo'ladi ekan. Aralash. Xom pishgan aralash bo'ladi ekan. Ekranda nomerlarni qo'yib o'tamiz. Kim qiziqsa bog'lanaverasiz. Og'och bilan bosilgan bo'ladi. Uni ham eslatib o'taylik. Videomizni shu tayyor joy qidirib yurgan og'aylarga jo'natib qo'yish yoddan chiqmasin. Bahosini keladigan bo'lsak, necha so'm deymiz, ag'a? 450 million so'm deb tutdilar. Endi kelishadiganlar bor. Joyi gap yo'q. Kimga qiziq bo'lsa, bolalar. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar.